Deraza bergan kanalizorni ochish uchun ideal tarzda yangini uyaltiradigan Makromus keldi. Haqiqatdan ham yangini uyaltiradi. 100% garantiya. Hamma joy tiniq. Bironta chizilgan joyi ham yo'q. Bunaqa коробка документ full. Коробка документ hamma narsasigacha bor. Dokumentni ham chiqarib ko'rsatamiz. Mana, hamma narsasi bor. Full. Xuddi yangi olgandek bo'lasizlar. Batareya ёмкость 94. 94 bo'lgan bilan, lekin 100 ёмкость dan ziyod. Chunki buni o'timiz atiga 68 sikl. Uni faqat kino ko'rilgan 68 sikl, bu noutbuk ishlamay ёмкость tushgan. Tushundilarmi? Yangini uyaltiradigan, xullas kalom. Narxi скидка da, masalan, buni yangisi 600 dollar ham bo'ladi, 650 kamida bo'lib turgan vaqtida buni noutbukimiz скидка da faqat obunachilar uchun 489 dollar qilib beramiz. Xullas, noutbuk yangini uyaltiradi. 100% garantiya. Tiniq. Buni ko'rishingiz mumkin. Масло. Ideal Mac M1imiz. Четкий, коробка документ full, 8256, 94 ёмкость, 68 sikl, ideal. Narxi obunachilar uchun atiga narxini 489 dollar qilib beramiz скидка da.